ishlari organlari xodimlarining ma'naviy tafakkurini yuksaltirish, tariximiz, milliy qadriyatlarimizga hurmat hamda ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda teatrning ahamiyati katta hisoblanadi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari uchun navbatdagi ma'naviyat ma'rifat darsi har qachongidan noan'anaviy tarzda bo'lib o'tdi. Boisi viloyat ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi hamda tuman shaharlarning bir guruh xodimlari, ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari harbiy xizmatchilari Andijon viloyati musiqali drama teatriga taklif qilindi. Teatr jamoasi xodimlar uchun shoir, dramaturg va kino dramaturg Usmon Azimning Bobur Sog'inchi asari asosida sahnalashtirilgan spektaklni namoyish etdilar. Teatr har qanday davrda doim ham hayotiy saboqlar beruvchi jonli vosita hisoblangan. Shu boisdan inson ma'naviyatini yuksaltirishda teatrning alohida o'rni bor. Andijon viloyati musiqali drama teatrining ijodiy jamoasi tomonidan sahnalashtirilgan spektakl ichki ishlar organlari xodimlarida katta taassurot qoldirdi. Namoyish etilgan spektakl xodimlarning ma'naviy va intellektual salohiyatini yuksaltirish, estetik tarbiyasini kuchaytirish, ularning madaniyat va san'atning turli sohalariga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirishga qaratilganligi bilan ham ahamiyatli bo'ldi. Spektakl yakunida xodimlar teatr jamoasining ijodiga muvaffaqiyatlar tilab, minnatdorchilik tariqasida iqtidor egalariga guldastalar taqdim etdilar.